Assalomu alaykum. Efirda nuqtalar va men Ilyos Safarov. Bugun 7-mart Juma. Ertaga esa 8-mart Xotin-qizlar bayrami. Ayni shu sababdan dasturimizning bugungi sonini ilk bor ayollar mavzusiga, aniqrog'i o'zbek ayollar adabiyoti tahliliga bag'ishlaymiz. Aslida-ku bugungi dastur rejasini qilarkanman, uni xotin-qizlarga bayram sovg'asi o'laroq taqdim qilishni rejalagandim. Tabriklar ham bo'ladi. Ammo intervyuga taklif etilgan hurmatli mehmonimiz va u bilan bo'ladigan savol-javoblar davomida siz muhtaram opa-singillar yuragiga biroz og'riq beradigan gaplar ham aytilishi mumkinki, buni ham to'g'ri qabul qilasiz. Muhimi, bugun aytiladigan gaplarning shirini ham, achchig'i ham o'zimizning, shu jamiyatning gaplari, tahlili. Demak, nuqtalarning bugungi mehmoni filologiya fanlari doktori, tarjimon va taniqli shoira Nodira Afoqova. Nodira opa, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Qo'shaloq bayramlar, qo'shaloq deganimki, mana hozir Ramazon oyi va ertaga 8-mart Xotin-qizlar bayrami muborak bo'lsin, tabriklaymiz. Rahmat katta. Xush kelibsiz. Buxoro havosi, tiniq osmoni, avliyolar nafasi, ishqning serjilo to'lqinlari aks etadi. Nodira opa, bu sizni ijodingizga hamkasblaringizdan biri tomonidan berilgan ta'rif, shunday ta'riflagan. Chindan ham she'rlaringizni o'qigan, diqqat bilan o'qigan kishi ishqni go'zal tasvirlarini, tabiatning go'zal tasvirlarini, Allohga muhabbatni sezadi, his qiladi, mana shu bir tuyg'ularga kirib boradi. Endi chindan ham she'rni mazmunini his qilib o'qiydigan, maza qilib o'qiydigan, tabiiy tug'ilgan bir she'rlar sizda juda ham ko'p va shu bilan birga Nodira Afoqova she'riyatida men sezganimki, qandaydir kuchli iztirob, tushkunlik kayfiyatini ham ko'raman. Masalan, mening bor umrim motam aytimiday cholg'usiz qo'shiq, go'zal orzulardan haydalgan yo'lim ulda sizga ayon har nedan ortiq. Yoki ruhimdan zulmatlar aqlimga indi, jimlikning o'chi bor qattol va chirkin. Yoki bo'lmasa, bug'lanib bitti bir daryo, qayga oqishini bilmadi nolam, qorong'u tortmoqda bu yorug' dunyo, yodimda yorug'dir u zulmat olam. Endi bu kabi jumlalarni, endi tushkunlik kayfiyatini beruvchi qatorlarni sizni she'riyatingizda bundan boshqa ham juda ko'p she'rlarda deyarli kerak bo'lsa har bir she'riyatda mana shunday qatorlarni, jumlalarni uchratish mumkin. Xo'sh, buni sababi nimada yoki fikrimga qo'shilmaysizmi? Endi bilasizmi, Ilyosjon, qo'shilmayman emas, nafaqat bu gapni birinchi marta aytib turgan odam siz emassiz. Oldin ham eshitganman bu gaplarni. Endi men bunaqada ijodkor bo'ladimi, boshqa odam bo'ladimi, bir olamni qabul qilish, olamni idrok etish usuli bo'ladi-da o'zini. Masalan, o'sha Chingiz Aytmatov aytadiki, men deydi, olamni fojii idrok etadigan, qabul qiladigan odamlar toifasiga kiraman deydi. Bir sababi shu bo'lsa kerak, endi baribir olamni ko'rganda mana shunaqa bir ko'ramiz. Endi ikkinchidan men sizga savol bersamda, shu butun adabiyot tarixida mana shu iztirob, dard, og'riq bo'lmagan asarni o'zi bormi? Adabiyot degani bu o'sha iztiroblarni, og'riqlarni, dardlarni aytish deganida. To'g'ri. Mana o'sha Rauf Parfi aytadiki, g'amlar cho'kdi mening ko'nglimga, g'amlar mening do'sti yorimdir deydi. Yoki Alisher Navoiy aytadilarki, ko'ngilda g'am kamligi asru g'amdir. Ya'ni ko'ngilda g'am ko'p bo'lishi kerak. Kam bo'lsa, bu katta g'am o'zi deb aytadilar. Yoki mana Bulgakov aytadiki, haqiqatga iztirob orqali erishiladi, iztirob orqali boriladi. Yoki o'sha adabiyotshunoslikda bobo kaloni deymizmi, endi Aristotel bobomiz ham aytadiki, o'sha adabiyotdagi iztiroblar, adabiyotdagi dardlar, dramalar tomoshabinda, o'quvchida bir katarsis holatini yuzaga keltiradi. Ya'ni iztirob orqali tozalanish holatini, ruhiy poklanish, tozalanish, ruhiy poklanishni yuzaga keltiradi deydi. Xullas, mana shunaqa qilib qaraydigan bo'lsak, men buni tushkunlik emas, endi shu iztirob, dard, og'riq degan bo'lardim-da. O'sha Zigmund Freyd aytadiki,
odamzod deydi o'zini fojialarini ham hech qachon unutmaydi deydi va misol qilib keltiradiki, Londonda buyuk yong'in 1666-yilda bo'lgan, 4 kecha 4 kunduz davom etgan, 80% London anaqa yonib ketgan. Endi qurbonlarni hali anaqasi chiqqan emas deydi, ma'lum emas. Mana shu yong'inga ham deydi yodgorlik o'rnatgan deydi odamzod. Mana shunaqa fojialarni unutib yubormaydi, ong ostida turadi deydi. Endi men shuni bir obrazli qilib aytadigan bo'lsam, shoirning she'ri, yozuvchining asari bu o'sha ichidagi yong'inlarga qo'yilgan yodgorlikdir-da. Bundoq olib qaraganda. Bu to'g'ri, boshqa shoiralarni ham o'qiganda mana shunaqa dardni, iztirobni ko'ramiz. She'r iztirob bilan paydo bo'ladi, qiynaydiki, nimadir ichida iztirobni paydo bo'ladiki, she'r yaraladi. Lekin o'sha savolni ham bejiz bermadimki, sizda mana shu narsa ko'proqdek ko'rinadi-da. Endi birinchi aytganimdagi shu olamni shunaqa qabul qilsam kerak-da men. Chunki butun adabiyotga qarang, bari bir dard, iztirob, boyagi gapimni takrorlashimga to'g'ri keladi. Shodlikdan, quvonchdan tug'ilgan she'rlar, asarlar juda ham kamda adabiyotda ham. Endi bunda o'ylab qarasa, adabiyotni asl mohiyati shumikan deyishim mumkin bo'ladi-da baribir. O'zi Nodir opa, she'rni darajasi, shoirni qudrati sizningcha nima bilan belgilanadi? U deylik muxlislarni mehri, sevgisi, deylik mana shu she'rlarni takror va takror sevib o'qishidami yoki boshqa qanaqadir mezonlari ham bormi? Va qaysi biri she'rni kuchini yoki shoirning qudratini qaysi biri haqliroq ifoda qiladi? Oddiyga o'xshab ko'rinadi, lekin ancha murakkab savolda. Buni murakkabligi shundaki, har kim har xil yondashadi adabiyotga. Bitta asarda agar 1000 ta o'quvchisi bo'lsa, u 1000 xil qabul qilinadi-da. Endi mana bu xalq mehri, xalq sevgisi degan gaplar ham bor gaplar. Bu degani o'sha sani asarlaringni yaxshi ko'radi odamlar, ko'proq kishi yaxshi ko'radi, ko'proq kishi o'qiydi. Bunda ham bir chimdim haqiqat bor. Lekin faqatgina ummani ko'p o'qishligi u adabiyotni yoki she'riyatni asl san'atlik mohiyatini belgilaydi deb o'ylamayman. Endi mana shu san'at, tarix, adabiyot buni juda ham bir mustabid qonunlari bor-da. Har qanday podsho yoki har qanday qonun bilan ma'lum bir asarni majbur qilib o'qitib bo'lmaydi. Kitobxon agar muxlis sifatida adabiyotni o'qimoqchi bo'lsa, o'sha narsani ozgina o'qiydi-da, xohlamasa tashlaveradi. Bu shunaqa bir mustabid qonuniyatda, bundoq olib qaraganda. Men shundan kelib chiqib, men deymanki, adabiyotning asl bahosini tarix beradi, vaqt beradi. Shoir yoki yozuvchi har qancha mukofotlarning egasi bo'lsin, har qanaqa mansablarning egasi bo'lsin, uni asarlari tarixni chegaralardan xatlab o'tolmasligi ham mumkin-da. Masalan deylik, o'sha Navoiy bobomizni 15-asrda ham o'qishgan, 18-asrda ham o'qishgan, hozir ham o'qishgan. Demak, muxlisi bormi? Demak, u haqiqiy adabiyot bo'lsa kerak deb. Yoki aksincha o'z davrida mashhur bo'lgan yoki siyosatni kuchi bilan o'qittirilgan, kerak bo'lsa sevimli deb e'lon qilingan deymizmi, ko'tarilgan shoirlar bugun hech kim eslamaydi, birorta kitob o'qilmaydi. Men ham shuni demoqchiman-da. Qonun bilan yoki boshqa narsa bilan adabiyotni o'qittirib bo'lmaydi, sevdirib bo'lmaydi hech bo'lmaganda. Kimnidir asrlar o'sha, yillar o'sha o'qib kelishyaptimi, demak tarix uni bahosini bergan. O'shani ichida haqiqiy adabiyot bor, haqiqiy san'at bor. Keyin yana blogda bir o'qigandim-da. Blog aytadiki, mana bir xil shoirlar bor deydi, o'qiysan, juda ham ta'sirlanasan, o'qiging kelaveradi. Ikkinchi bir xil shoirlar bor deydi, ularni o'qisang deydi, hamma narsasi bor, qofiyasi bor, mazmuni bor. Ikkalasi bir-biriga farq qilmaydi, lekin deydi bunisini o'qigan kelmaydi deydi. Juda ham bir sirli. Keyin deydi, shunda rosa o'ylab yurdim, keyin bir tasodif bo'ldi-yu deydi. Bilib qoldimki, adabiyot odamga ta'sir qilishi uchun ijodkor o'zini oxirigacha yoqqan bo'lishi kerak.
O'sha adabiyotni olovda oxirigacha yonib ketgan bo'lishi kerak ekan. Bu o'sha bizlarni o'zimizni xalqimizdagi qalbdan chiqqan qalbga yetib boradi degan gapga o'xshagan bir gap ekanda. Ha, o'zini ayab ijod qilgan odam tarixda qoladigan darajada ijod qila olmaydi demoqchisizda? Ha, shunaqa. O'zini deydi, faqat shu adabiyotga bag'ishlash kerak, oxirigacha yoqish kerak o'zini. Shu qalbdan chiqqan narsa qalbga boradi degan bir gapni tuydimda shu blokni gapida ham. Men o'ylaymanki shunaqa, lekin baribir o'sha siri yaratgan bergan iste'dodda. Menimcha eng bir kulminatsiya javob mana shu bo'ldi. Iste'dod bilan belgilanadi. Iste'dod bilan belgilanadi. O'sha o'tib keldimi, odamlar o'qiydimi, demak u iste'dod. O'zini oxirigacha yoqib bildimi, demak u iste'dod. Shunaqa. Nodir opa, endi odamlar biz bilamiz har doim adabiyotga intilib kelgan, adabiyotga ehtiyoj bo'lgan. Endi bugungi kunda ko'pchilik kitob o'qimay qo'ydi, adabiyotga qiziqish pasayib ketdi. Hatto bir radikal fikrlarni ham eshitib qolamizki, adabiyot o'ldi degan fikrlarni eshitib qolamiz. Lekin baribir odamlarning orasida qarang, atrofda eshitib qolamiz sodda bir fikrlar. Kitob o'qib turish kerak yoki badiiy adabiyot o'qimay qo'ydim, o'qishim kerak degan intilishlar bo'ladi. Bular ham baribir insonda o'sha adabiyotga ehtiyoj, intilish, yurakdagi sog'inch, tafakkurdagi intilishni belgilaydi. O'zi umuman insonda adabiyotga ehtiyoj, adabiyotni sevish qachon paydo bo'ladi, qanday paydo bo'ladi va adabiyotdan uzoq kishini qanaqa inson deyish mumkin? Endi kitob o'qish, adabiyot o'qish, men bilmadim, balki men adabiyot ichida yashaganim, shu sohani vakili bo'lganim uchundir. Bu odamlikni belgisi deb o'ylayman-da. Chunki adabiyot bir universal narsa, jamiyatda hamma o'qiydigan narsa. Shuning uchun o'ylaymanki, kitob o'qish, adabiyot o'qish bu odamlikning belgisi. Endi mana nemislarda bitta gap bor ekanda, bir marta kitobga qarasang, 10 marta hayotga qara der ekan. Bu degani hayotning o'zi katta kitob, hayotning o'zi muallim degan bir fikram bor. Bu o'sha nemislarning mentalitetidan kelib chiqqan bo'lsa kerak. Har qalay ular reallikni juda ham yaxshi ko'rishadi. Lekin aniqlikni, hisob kitobni, to'g'ri, o'z yaxshi ko'rishadi. to'g'ri. Lekin baribir shunda ham deydiki, bir marta kitobga qarasang, umuman kitobga qaramasang demaydi. Demak, kitob o'qish insonni inson bo'lishi uchun eng zaruriy harakat, amaliyotdan biri deb o'ylayman. Endi qanaqa qilib odam kitob o'qishi mumkin? Men to'g'risi agar o'zim ozgina bir kitobxon deb o'ylasam o'zimni, bu o'sha bolaligimdan oiladan singigan va o'ylaymanki, albatta kitobga muhabbat, adabiyotga muhabbat oiladan boshlanishi kerak deb o'ylayman. Maktab borganda bolani kitobxon qilish qiyinroq. Men o'sha bobom, buvim bor edilar. O'sha 70-yillarda ham Qur'onxon, namozxon odamlar edi. O'zi anaqa o'qimagan, oddiy odamlar, lekin ertalab saharda turib, bomdoddan keyin shu Yassaviyni, Mashrabni, Imom Azamni hikoyatlarini, mana shularni o'qirdilar-da. Men bir she'rimda ham yozganman. Esimdadir bobom har sahar, erta turib olgach tahorat qilar edi Qur'on tilovat, yo Mashrabdan o'qirdi g'azal. Bilmas edim g'azallar ta'min, yoniylarni so'ylagay bobom, uyg'otardi ohanglar, lekin uyg'otardi muqaddas kalom. O'ylaymanki, men ozgina kitobxon bo'lsam, bu oilamni xizmati. Shu oilamizda keyin kitobxonlikni biz joriy qilganmiz. Shu bolalarim ham kitob o'qiydi-da. Boshqa sohalarning vakillari, adabiyot vakillari emas. Bir kun o'g'lim bilan nima haqida gaplashib qoldik. Hemingwayning Chol va dengiz haqida gaplashdik. O'qib chiqqan ekan. Keyin men dedim, sabriga qo'yilgan haykal deb ta'riflashadi. Shunaqa ta'riflashadi. Keyin epigrafi bor, insonni ezish mumkin, yanchish mumkin, lekin uni yengib bo'lmaydi. Men shundan kelib chiqdim, adabiyotshunoslikda qotib qolgan fikrlardan kelib chiqdimda, men dedimki, bu mana shunaqa odamni yengib bo'lmaydi degan ma'nodagi asar desam, o'g'lim boshqa soha vakili juda bir g'alati fikr aytdi-da.
balki dedi, bu inson chandon harakat qilib oxirida hech narsaga erishmasligi haqidagi asardir dedi. Oxirida shunaqa bo'ladi-ku dedi. Suyakdan boshqa narsa ko'tarib Suyakdan boshqa chiqolmaydi-ku. narsa ko'tarib chiqolmaydi. Balkim odam yelib, yugurib bu dunyoda hech nimaga erishmas, shu haqidagi asardir balki dedi. Endi men demoqchi bo'lganimki, kitobxonlik, adabiyotga muhabbat oiladan boshlanishi kerak. Bu hozir sizni gapingiz bizni sohada ustoz jurnalistlardan bittasi aytgandiki, jurnalistikadan ketar paytingda qo'limdan hech narsa kelmadi-ku, hech narsani eplolmadim-ku deb ketishga tayyor bo'linglar degandida. Mana shunga o'xshash bir fikr aytgan ekanda. Shunaqa. Endi siz aytganingiz oiladan dedingiz, o'sha baribir ona allasidan, o'sha allada aytilgan so'zlar, fikrlar, tarixiy qahramonliklardan, bir badiiy to'qimalardan kelib chiqib kirib borsa kerak-da odamning qalbiga. Shu oiladan boshlanadi deganimiz o'zi shu. Onadan, otadan bola ko'rsa o'qiydi-da. Nodir opa, ayollar she'riyati, ayollar adabiyoti haqida ham gaplashamiz dedim men kirish so'zimda va o'zbek adabiyotini, o'zbek she'riyatini tahlil qilib bir narsa deylik xulosa qilamizki, mana shu o'zbek adabiyotida, she'riyatida ayollarning o'rni erkaklarnikiga nisbatan biroz sustroq, biroz kamroq rivojlanganini, o'rni kamroqligini ko'ramiz. E'tirozingiz bo'lsa hali aytarsiz. Masalan, yaqinda bir statistikani ko'rdimki, agar o'zbek adabiyotida bugunga qadar 600 ga yaqin romanlar yozilgan bo'lsa, shuni bor yo'g'i 20 boring yana 30 tasi ayollarni muallifligiga to'g'ri kelar ekan. Ayollar muallifi ekanda. Shu ma'noda o'zbek adabiyotida ayollarni deylik o'rni yoki adabiyotdagi yukni katta qismi erkaklarda-yu, kamrog'i ayollarni zimmasida ekanini sababi nima? Bu yerda qandaydir jinsdagi farqmi, tuyg'ulardami farq, nima deb o'ylaysiz? Endi statistikangiz, anaqa fikringiz odamni ozgina xafa qiladi baribir. Lekin Bulgakov aytadi-ku, anaqa fakt, samaya uprямая вещь deydi, nima qilamiz? Endi shunaqa faktlar bor. Uni inkor qilolmaymiz. Endi bundoq o'ylab qaraganda-da, roman yozgan ayollardan ham ko'p bilmaymiz-da. Mana deylik Salomat Vafoni bilamiz, Zulfiya Qurolboy qizini bilamiz, Risolat Haydarovani bilamiz, bilsak. Yaqinda yoshlar yozishdi mana. Yoshlar endi mana chiqib kelyapti. Baribir juda nisbatan erkaklarga nisbatan bularning soni ham nimasi kamda baribir. Kam, endi fakt bu faktligicha qovuradi. Umuman jahon adabiyoti misolida ham shunaqa bo'lishi kerak agar statistika qilinadigan bo'lsa. Endi nafaqat adabiyotda, o'sha ilmu fanda ham yoki davlat ishlari, jamoat ishlarida ham qarasak, ayollarning baribir soni kam, statistikasi kam bo'lib chiqadi. Hatto mana aytishadi-yu, ayollardan payg'ambar ham chiqmagan. Endi siz jins omilimi, hissiyotlarmi yoki ayollarga imkon berilmaydimi? Bunaqa savollar bo'lishi mumkin. Lekin men o'ylaymanki, bu jins omili emas. Gap hissiyotlarda ham emas. Gap imkoniyatlarda ham emas. Bu yaratilish omili. Bu tabiat omili deb o'ylayman-da. Tabiat demak o'sha erkakka ko'proq yukni bergan, hamma joyda ham ko'proq yukni bergan, ayollarga kamroq yukni bergan. Xullas, ayol shunaqa qilib yaratilgan, erkak shunaqa qilib yaratilgan. Bu baribir yaratilish siri deb o'ylayman men. Tabiat siri deb o'ylayman. Endi mana shu intervyuga tayyorgarlik paytida shu savolga endi sizga berishdan avval o'zim ham bir javob izlashga harakat qildim-da. Virginia Woolfni Shaxsiy xona degan essesini o'qib chiqdim. Endi u yerda ham aytadiki, ayol ijod qilishi uchun, ayol yozishi uchun pul va deylik shaxsiy xona kerak deydi. Endi bu ayollarga, erkaklarga nisbatan deylik yozishiga, ijod qilishiga imkoniyat kamligini kengroq ma'noda ochib berib, bitta epigraf tarzida aytilgan fikr, lekin tagida ma'no katta. Balkim mana shu genetik omil bilan tahlil qilish noto'g'ridir, bir imkoniyatlar masalasidir bu ayolga.
Endi unaqa ham deb o'ylamayman, to'g'risini aytsam. O'sha kitob juda shov-shuv bo'ldi o'zimizda, hali o'qib chiqmadim to'g'risi. Lekin o'qish niyatim bor albatta. Yana men aytamanki, shu ijod degani juda bir sirli ilohiy hodisada. Uning o'sha ijodni sirlarini men o'ylaymanki, faktlar yoki qonuniyatlar yoki ilmu fanning qanaqadir natijalari, xulosalari bilan oxirigacha uni sirini ochib bo'lmaydi-da. Endi bundoq olib qaraganda pul kerak degani ham to'g'ri, ma'lum ma'noda. Chunki o'sha shoir bo'ladimi, oddiy odam bo'ladimi, biron ish qilishi uchun avvalo u tirik bo'lishi kerak-da. Demak, jismoniy tananing ehtiyojlari birinchi navbatda qoplanishi kerak. Demak, yozuvchi yozish uchun avvalo tirik bo'lishi kerak-da. Endi mana shu jihatdan pul kerak bo'ladi. Jack London haqida ham bir fikrlaringiz ketyapti bunga? Shunaqa. Keyin mana yozganlarimizni nashr qilish, bular uchun ham pul kerak bo'ladi. Lekin faqat pulga bog'lab qo'yish ham to'g'ri emas deb o'ylayman-da. Mana deylik, Navoiy bobomizni yoki Tolstoyning imkoniyatlari qanaqa katta bo'lgan. Shuning uchun bular shunaqa ulug' adiblar bo'lib yetishdi. Ehtimol bu faktorlar ham bordir. Lekin Dostoyevskiy faqat qarzga kirib ketavergan. O'sha qarzlarni yopish uchun asar yozgan. Shiddat bilan asar yozgan. Eng qizig'i shundaki, o'sha qarzdor odam, bir chaqasi bo'lmagan odam jahon adabiyotini shedevrlarini yaratgan. Demak, faqat pulga bog'liq deb ham bo'lmas ekanda. Martin Eden qarang, bekorga Jack Londondan so'z ochmadim. Martin Eden pulga ham erishadi, sevgan qiziga ham erishadi, lekin mana shu hammasiga erishgan paytda yozishni tashlaydi-da. Yozishdan ko'ngli sovigandan keyin u o'zini joniga ham qasd qiladi. Demak, pul yoki imkoniyat omilini ham to'liq to'g'ri deb bo'lmaydi-da savolimizga javoban. Shunaqa demoqchiman-da. Qonuniyatlar bilan uni aniq qilib bo'lmaydi, izohlab bo'lmaydi-da shu darajada sirli. Endi Martin Eden haqida ham o'zimning fikrim bor men. Men bunaqa o'ylayman-da, bilmadim, shu tabiatdan kelib chiqaveraman. O'ylaymanki, shu Martin Edenga tabiat tomonidan berilgan yozish, yaratish potensiali tugagan. U o'sha sevganiga erishdi. Pul aniq qildi, shon shuhratga erishdi. Endi maza qilib yozishi mumkin edi. Lekin o'sha potensial tugab qoldi. Ba'zan Pushkin haqida ham shunaqa gap eshitamiz. Bu ilohiy jarayonmi, Edendagi potensialni tugashi yo erishganlari mana shularni yo'lini yopib qo'yadimi? Yo'q, tabiat, o'sha ilohiy deymizmi, tabiat deymizmi, shunaqa deb o'ylayman-da. Mana Pushkin haqida ham shunaqa deyishadi-ku. Pushkin mana shu yoshda ketib qoldi, bo'ldi, u vazifasini bajarib bo'lgandi. Keyin yashaganda ham yoki Lermontov. Shunaqa gaplarni ham eshitishimizga to'g'ri keladi. Endi baribir o'sha tabiat bilan, ilohiyot bilan nima qilmasdan ilojimiz yo'q-da. Men shunaqa deb qaraydigan bo'lsak agar, Dostoyevskiyda pul omili yo'q. Endi yolg'izlik haqida ham aytadigan bo'lsam, to'g'risi men bu masalada o'sha Virginia Woolf bilan bir xil fikrdaman. Ijodkorga albatta yolg'izlik kerak. U tashqi hayot qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, mana oila, do'stlar, odamlar davrasida bo'lishi mumkin. Lekin qalban yolg'izlik kerak baribir deb o'ylayman. Ijodkor hamisha qalbida yolg'iz deb o'ylayman. To'g'risi, shu bir ijodkor bag'ishlab o'sha yolg'izlik haqida she'r ham yozgandim-da. Eshitaylik uni. Hozir shundoq qarab turganmanda o'sha ijodkorga o'ylaganmanki, bu odam nimagadir juda ham yolg'iz. Bu odamni o'sha qalbini oxirigacha ochadigan, qalbini oxirigacha tushunadigan odam yo'q. Bu odam hamisha yolg'iz deb o'ylaganman. Shu she'rni o'qib Rauf Parfi emasmi? Yo'q, haqida. Bu she'r o'sha ijod haqida, ijoddagi yolg'izlik haqida-da. Lekin ozgina ko'proq she'r. Marhamat. Bu yolg'izlik sizning naqadar tanish. Ul o'z chuqurlariga ko'milib yotar, ul anjuman ichindan yakkash lomakonday uzoqlarga surgalab ketar. Siz qahva ichasiz, yozasiz to'yxat. Siz qahva ichasiz, yozasiz to'yxat, shamol hushtagida kuychalar hayot, bu yolg'izlik beadad, benihoyat, belgisiz, betinim,
ulg'ayar faqat. G'urubda quyular qorishar ranglar, shamollar sollanar, bog'lar sollanar, qizil shafaq o'char, yulduzlar yonar, boshlanар. Tunning chuqurlari vatandir, vatan. Zanjirlar chekinar sarandoz, neki bersa butun, neki desa rost ilohiy ayriliq go'yo bo'lmagan. Bilgisiz erada tashlab ketilgan, xaroba qasrda arvohlar izg'ib hayot boshlangandek, tunda daf'atan yolg'izlik jonlanar, quyoshday qizg'in, afyunday gangitar. Nidir bepayon, xush kelding bepayon, kel xushqadam, qalqalada bag'ir qo'llar uzangan, ustma ust yulduzlar chiqarar osmon, shovur shuvur kelar yerning qa'ridan, zulmatlar ichindan ko'rinar sirlar, meni olib uch der silkinar gullar, asl hayotingiz shuldir bilaman. İbtidai bir shaq chulg'aydir, kabir olam yaralmoqda go'yo qaytadan, o'zimni bilganday bilaman, asl hayotingiz yolg'izlik axir. G'amlarda qayg'ular kechilgay yolg'iz, ruhning parvozlari tuban ketmoq ham, yengamiz baxtni ham yolg'iz, lojaram vasliga yolg'iz yetarmiz, hargiz vasliga yetarmiz. Oy og'ib borar, asta qo'zg'aladi to'xtab qolgan vaqt, dunyolarni buzib kelsangchi ay qayt umrimga barobar, jonga barobar, deymanu yuzimni yoshlarim yuvar. Bo'shliqqa jilmayib qarayman sarbast, ha sizning yolg'izlik tanish naqadar o'ziga o'xshamas, hargiz o'xshamas. Rahmat, juda chiroyli she'r. Endi hozir Virginia Woolfni essesidan gap ketdi-da, o'shandan bir xulosa qilib bitta fikr keldi. Nodir opa, baribir jamiyatga, adabiyotda bo'lsin, u ayollarni bir tafakkuri bilan, ayollarni qarashi bilan deylik baho berish, qarash, o'lchash ham juda muhimda. Deylik g'arb adabiyotida birinchi romanlar, birinchi katta asarlar yozilganiga necha yillar bo'ldi-yu, bizda mana biz aytdik, ayollarni romanchilikdagi deylik hissasi biroz kamroq deb aytib o'tdik. Baribir jamiyatda turfa xillik bo'lsa, turfa fikrlik bo'lsa, erkak ayollarni fikrlari deylik teng davom etadigan bo'lsa, mana shu jamiyatda ham rivojlanish boshqacha bo'ladimi deyman-da. Endi ayollar endi roman yozgan degani o'zi bizda roman anaqa paydo bo'lganiga bir asr bo'ldi-da. Endi birinchi romanimiz Qodiriyning romanlari. Bu endi adabiyotni o'zini taraqqiyot tamoyillari bilan bog'liq narsa deb o'ylayman. Albatta endi ayollarga ham o'sha potensial berilgan. O'shani anaqa yuzaga chiqazib yuribdi ayollarimiz ham. Lekin endi tabiat erkaklarga ko'proq bergan shu narsani, ayollarga kamroq bergan. Fakt-da endi boyaga aytganimga o'xshagan. Xo'p, Nodir opa, maqolalaringizdan birida adabiyotga ta'rif bergansiz. Mana shu ta'rifni keltiraman. Adabiyot uni ijod qiluvchi kishining ehtiyoji, aslo ijod namunasi iste'molchisining emas. Badiiy asar iste'molchi o'quvchining talabi yoki ehtiyoji tufayligina yaratilmaydi degansiz. Lekin mana shu fikrlardan keyin menda endi balki jurnalist bo'lganim uchundir bir kichik norozilik ham paydo bo'ldiki, adabiyotni ijtimoiy vazifasi-chi degan savol ham tug'iladi. Bugun jamiyatda adabiyotni kerak bo'lsa deylik yozuvchi va shoirlarning o'rni, hurmati avvalgidek emasligi, jamiyatdagi odamlar o'zini muammolariga, jamiyat muammolariga adabiyotdan bir aksini topmayotgani, adabiyotdan bir yechimlar topmayotgani sababi ham balki, men uzr so'rayman sizday olimaga, sizday bir ramzlar orqali ijod qiladigan yozuvchiga savol berayotganim uchun uzr so'rayman, lekin shunaqa fikrlar uchun yozilgan bu maqola. Shunaqa fikrlar tug'dirsin deb yozilgan. Lekin adabiyotning ijtimoiy vazifasi bugun yozuvchilar yoki adabiyot mana shu vazifasini esdan chiqarib qo'ygani uchun ham mana shunday bo'layotgandir. Ya'ni odamlar o'zini qiynayotgan muammolarni, masalalarni adabiyotdan yozilayotgan asarlardan topa olmayotgandir. Uzoqlashish bordir ozgina balkim. Endi to'g'risi bir vaqt ijod psixologiyasiga qiziqib qoldim. Umuman o'zi psixologiyaga qiziqaman. Boyaga siz aytgan gap ijod yaratishga
go'zal mubtalolikdir degan maqoladan olingan. Endi ijtimoiy vazifasi deganda adabiyotni faqat o'sha publitsistik ruhdagi, chaqiriq ruhidagi, shior ruhidagi asarlarni tushunmasligimiz kerak deb o'ylayman. Yo'q, men to'liq ijtimoiylashib ketsin demayapman. To'g'ri, uni badiiyligi bor, badiyati bor, o'zini vazifalari bor, lekin ijtimoiylik ham o'zini bir normasida bo'ladigan bo'lsa, xalqqa yaqinligi bo'lsa, odamlar o'zini qiynayotgan muammolar, masalalar, quvonchlarni adabiyotdan ozgina topa olsa, bu ham yaxshi-da. Albatta yaxshi. Endi bilasizmi, adabiyot hamma davrlarda ham ommaviy o'qilmagan. Boshqa davlatlarni bilmayman, boshqa xalqlarni bilmayman. Ularda ham ehtimol ommaviy o'qilmasa kerak. Men o'ylaymanki, endi mana shunaqa bir fikr adabiyotda o'qish kerak, adabiyot odamni o'zgartirish kerak degan gaplar ozgina bizda sho'rodan qolganmi deb o'ylayman-da. Shu albatta adabiyot ijtimoiy hayotning faoli, jangovari bo'lishi kerak degan fikr bir sovetdan qolganmi, sho'rodan qolganmi deb ham o'ylab qolaman-da ba'zan. Keyin umuman adabiyotni ijtimoiy xususiyati haqida bir fikrim bor-da meni. Men o'ylaymanki, xo'p, vatan, xalq, Turkiston birligi, xo'sh, kurash, isyon, kurashaylik, boshqa qilaylik. Adabiyotning ijtimoiyligi faqat shundan iborat emas-da. Men o'ylaymanki, mana bizning qalbimizda ezgulik boshlang'ichi bor va yovuzlik boshlang'ichi bor. Bu o'sha yaratgan tomonidan bizning qalbimizga solingan, ichimizga, fitratimizga solingan. Adabiyotning vazifasi mana shu ezgulik boshlang'ichini harakatga keltirish deb o'ylayman. U shior shaklidami, chaqiriq shaklidami yoki sen bahorni sog'inmading muga o'xshagan nihoyatda bir lirik she'r shaklida bo'ladimi? Yoki o'sha mumtoz shoirlarimizni nihoyatda ishqiy g'azallari shaklida bo'ladimi? Qalbimizda bir o'sha ezgulikni boshlang'ichini harakatga keltirish kerak. Mana biz ezgulik yoki yovuzlikni qaysi birini rivojlantiramiz, bu o'zimizga bog'liq-da. Baribir oilamiz, tushgan sharoitimiz, o'qigan kitoblarimiz, olgan ta'limimiz, shularning qatorida adabiyot ham o'sha ezgulikni harakatga keltirish kerak. Agar bizda yovuzlik ko'tarilib ketayotgan bo'lsa, ezgulikni rivojlantirish kerak deb o'ylayman. Shu ma'noda o'ylaymanki, o'sha Abdulla Oripovning birinchi muhabbatim yoki o'ylarim yoki sarob she'rlari odamlarni balkim ko'proq qalbida ezgulikni uyg'otgandir, qalbini halim qilgandir, qalbini odamiylashtirgandir deb o'ylayman-da. Endi bu meni qarashim baribir. To'g'ri, qarashingizni bildiryapsiz, lekin mana bilasizmi, nimani aytmoqchiman? To'g'ri, bu endi hozir men juda yosh ijodkorlarni, hali endi adabiyotda o'zini o'rnini topib boshlagan ijodkorlarni bir ijodini misol keltiraman. Endi balki sizni biroz kuldirar ham bu bir ma'noda. Deylik, shu yaqin atrofda o'zini muxlislarini topib yaxshi ijod qilayotgan yosh ijodkorlar, deylik, Najmiddin Ermatov, Mehrnoz Abbosova, Feruza Xayrullayeva, deylik, jamiyatdagi ijtimoiy muammolarni, masalalarni, deylik, odamlarni qiynayotgan, o'ylantirayotgan masalalarni ramzlarga ko'p ham o'ramasdan nisbatan yalang'ochroq berayotgani uchun ham mana o'quvchilarni topdi, tez-tez eshitishyapti ularni, doim ijtimoiy tarmoqlarga yuklaganini ko'raman, ular bilan suhbatlar doim qiziq bo'lgan va shu ma'noda balki mana bu ham adabiyotda kichik bir uyg'onish davri desa bo'ladi-da. Endi odamlar ijodkorlarga intilyapti, qiziqyapti, ularning she'rlarini o'qiyapti. Shu ma'noda ham balki ozgina yalang'ochlik kerakdir bugun adabiyotni deylik o'rnini to'ldirayotgan, o'rnini bosayotgan demayman, o'rnini to'ldirayotgan masalalar ko'payib ketganda adabiyotga ham biroz yalang'ochlik kerakdir balkim. Endi yalang'ochlik demagan bo'lardim, endi bir bilasizmi, yaxshi yoshlarni mana shu harakatlarini, mana shu uyg'oqligini, mana shu jasoratini men ham qo'llab-quvvatlayman. Mana shu mualliflarni o'zim ham o'qib boraman, xursand bo'laman, to'g'risi. Lekin baribir o'ylaymanki, boya aytdim,
bunga tarix baho beradi, yillar baho beradi. Boya o'zingiz ham aytdingizki, vaqtida shunaqa o'qilgan asarlar, shunaqa o'qilgan ijodkorlar keyin o'qilmasligi mumkin. Keyin o'sha ijodkorni nomi o'chib ketishi mumkin. Men bilmayman, hozir bularni tarix saqlab qoladimi, yo'qmi, hech narsa deya olmayman. Endi mana odamlarning muammolari, odamlarning qalbidagi gaplar, odamlarning dardlarini mana publitsistika ham aytadi. Deylik, hozir blogerlar ham aytadi, deylik, ijtimoiy tarmoqlar ham aytadi. Shularni qatorida adabiyotni aytish ham yaxshi narsa albatta. Lekin baribir asl adabiyot bo'lib qolishi kerak deb o'ylayman. Endi nima uchun bu mavzuni boshladim? Sizni ijodingizda ham ramzlar orqali fikrlaringizni, tuyg'ularingizni ifodalash kuchli-da. Siz nega ijtimoiylikdan qochasiz? O'sha ijtimoiylik o'shalarning tagida yotadi o'zi, Ilyosjon, aslini olib qaraganda-da. Endi bu, men bilmadim, bu usul. Odam o'zini qanaqasiga ifodalab bilsa, odam o'zini ichidagi quvvatini, potensialini qaysi shaklda voqelantirib bilsa, shu shaklda voqelantiradi baribir. Masalan, yalang'ochroq, boya siz aytgandek yalang'ochroq yozadiganni men bunaqa yozgin deb aytib bo'lmagani kabi, men ham endi xohlasam ham yoza olmayman. To'g'ri. Endi demoqchimanki, odam kasal bo'lsa, dorixonaga borib, dori sotib olib, dori ichadi-da. U qanaqadir tabiblarni bir tavsiyalari boshqalariga qaramaydi-da, dori ichadi. Deylik, millatni ham muammolari, millatni og'riqlari, dardlariga davo bo'ladigan she'rlar ham bo'lishi kerak deyman-da endi. Albatta bo'lishi kerak endi. Men ma'qullayman ularni anaqa bir jasoratli shoirlar deb bilaman, boyagi aytgan shoirlaringizda. Yo'q, endi buni yoshlar misolida aytdim. Siz ko'nglingizga tegmasin bu narsa. Yo'q, juda ham yaxshi. Chunki bizning tengdoshlarimiz orasida ham o'shanaqa jasoratli shoirlar bor. O'shanaqa isyonkor shoirlar bor. Men demoqchi bo'lganimki, boya o'z maqolada misol keltirdingiz-da. 70-80-yillardagi deylik adabiyot vakillariga deylik nima beryapsiz-da hozir, yo'l ko'rsatyapsiz-da. O'zimni anaqalarimni, tengdoshlarimni, davrdoshlarimni aytaman. Vaholanki o'shalar ko'proq isyonkorroq edi men nazarimda. O'sha paytlarda adabiyotning kuchi kuchliroq edi. Adabiyot kuchliroq ta'sir qilar edi. Boyagi gapda iste'molchining talabi bilan emas, adabiyot yaratuvchining ehtiyojiga ko'ra yaratiladi deganda aynan shu narsani nazarda tutgandim men. Demak, qaysidir anaqa shoir yozuvchilarning ehtiyoji o'shalarni yozish. Qaysidir shoir yozuvchining ehtiyoji boshqacha shaklda voqelanadi-da. Shu uchun faqat o'sha ijodkor, iste'dod, individual uslub faktori bu yerda ish ko'rsatadi deb o'ylayman-da. Bir she'r o'qiydigan payt keldi, menimcha. Mayli. Endi bayram ekan, ayollar haqida she'r o'qiydigan. Marhamat. Siz uning ismini shivirlab ayting. Ismi Hurkak Og'u, balki bilmassiz. Bilmassiz, yo'qotib qo'ygaysiz, keyin bir umr pushaymon, o'rtagay hadsiz. Zangor kengliklarni nurday sipqoring. Ho'plang jomi jamning chog'irlariday, so'ng ismini so'rang ko'hna dunyoning miz-miz yig'lab yotgan yomg'irlaridan. 18 ming olam shamollarida salanglagan dorlar aytadir bir kuy, siz uni takrorlang, folbin pariday tangri unga atab qo'ygan ism bu. O'ylang, uning ismin aytishdan burun bu qismat qahrli bo'lgay beomon, uning ismi kutib yotgan botirin yo borsa kelmasdir, yo borsa gumon. O'ylang, keyin asta shivirlab ayting. O'ylang, keyin asta shivirlab ayting, ovozingiz mayin yelga aylansin. Bir kashfdan larzaga tushgaysiz, tayin. Uning ismi Nuhning kemasi. Uning ismin faqat shivirlab ayting. Rahmat. Chiroyli she'r. Nodir opa, filologiya fanlari doktorisiz. Endi bir narsa ko'pchilik
aytadiki, inson olimlik darajasiga chiqqandan keyin ijod qila olmay qolishi mumkin deyshadi-da. U olimlikka o'tib ketadi, aniqlikka o'tib ketadi va shu ma'noda siz ham olimasiz va ham shoirasiz. Endi sizda mana shu kamyob hodisalardan bittasi chindan bor. Ham olima sifatida ham yaxshi yozishni davom ettiryapsiz. Ilohim ko'p yozing. Bunga qanday erishgansiz va siz uchun asosiysi qaysi biri, eng asosiysi olimalikmi yoki shoiralikmi? Savol biroz to'mtoq bo'lishi mumkin, lekin baribir qiziq. Men sizni tushundim va bu savolni anaqa bergan birinchi siz emassiz yana. Shoir, olimlar o'rtasida ham shu gaplar ko'p gapiriladi. Endi fan doktori degani bunda olib qolganda shartli bir narsa-da, bir diplom. To'g'risini aytsam, o'zim ham ilmiy ish qilmoqchi emasdim. Turmush o'rtog'im ular ham fan doktori, adabiyotshunos, shularni naqalari bilan, daldalari bilan ilmiy ishlar qilganman. Lekin keyin o'zim xursand bo'ldim-da, to'g'risi. Chunki ijodkor odam baribir olim darajasida ilmni bilish kerak ekan. Adabiyot san'atni sirrini olim darajasida bilish kerak ekan. Mana qaraylikda o'sha Navoiy bobomiz yoki Bobur bobomiz o'z davrining akademiklari bo'lishgan. Juda katta olimlari bo'lishgan. Albatta diplomi bo'lmagan, lekin ular akademik bo'lgan baribir. Yoki mana Kamyuni qaraylik. Juda mashhur yozuvchi, lekin o'sha absurd nazariyasini har qanday olimdan kam bo'lmagan darajada yoritib bergan. Shu ma'noda o'ylaymanki, ijodkor odam albatta ilmli bo'lishi kerak. Yoki mana o'zimizni Abdulla Oripovni olib qaraylik. Men ularni 20-asr Navoiysi deyman o'zimcha. Abdulla Oripov ham akademik darajasida bilimi bo'lganda. Ha, Oripov ijodini ko'p tadqiq qilasiz. Kandidatligim o'zi uchun aqidada. Olim darajasida bilgan. O'zi Fanlar akademiyasi vaqtida akademiklik bersa ham bo'lardi Abdulla akaga. Mana bitta jumlada aytadi she'rni. Ehtiyoj farzandi deydi. Qarang, qanaqa ilmiy aniq ta'riflanganda, haqiqatdan ham yozuvchida ehtiyoj bo'lmasa, she'r yozilmaydi, asar tug'ilmaydi. U ehtiyoj farzandi. Yoki mana taqlid haqida aytadi-da. Taqlid deydi, hamma tanigan oqsoqolni to'nini kiyib mahallada aylanib yurish bu deydi. Qarang, qanaqa bir aniq ifodalanganda, shuni ichdan, masalani mohiyatini ichdan idrok etmasdan turib bunaqa ta'rif berib bo'lmaydi. Endi qaysi biri asosiy deganingizga to'g'risini aytsam, yurak ko'proq she'rga qarab uradi-da. She'r yozsam bir o'zimni suvda suzgan baliqdek his qilaman. She'r yozsam o'zimni bir baxtli his qilaman. Shu yurak she'rga qarab uradi baribir. Olimalik buni tadqiqotiga ko'proq borish uchun yo'l ekanda sizga? Shunaqa to'ldirdi. Xursand bo'ldim, to'g'risi ilmiy ish qilganimdan, ko'p narsani o'qiganimdan, o'rganganimdan xursand bo'ldim. O'ylaymanki, mana shu she'r yozishga ham menga kuch berdi shu narsalar. Umuman butun jahon adabiyoti miqyosida olib qarasangiz ham eng yaxshi shoirlar, yozuvchilar albatta olim darajasida bilimi bo'lgan. Yoki o'sha Tolstoyni olaylik. Shekspirni qanaqa tanqid qilib tashlagan. Asossiz emas baribir o'qigandirsiz. Olim darajasida yozgan shu narsalarni. Shuning uchun o'ylaymanki, baribir har qanday ijodkor ilmi bo'lishi kerak. Nodir opa, 2017-yilda yozilgan she'rlaringizdan birida kelgan satrlarni o'qiyman. Qaytadan dunyoga kelsak mabodo, shunday yashar edik, shunday muqarrar. Bugunga kelib shu xulosada nimalardir o'zgardimi? Endi bu biroz subyektivroq, o'zimni bir yashash amollarimga doirroq anaqa misralar edi. Keling, shuni anaqa o'sha bandini, she'rni o'sha bandini to'liq o'qib berayda. Yorug'lik izladik, balki bu xato. Alardan qalbiga muhr tushganlar, qaytadan dunyoga kelsak, mabodo shunday yashar edik, shunday muqarrar. To'g'risi, bu satrlarning yozilishiga bir voqea sabab bo'lganda-da, bir jurnalist, o'ris jurnalisti edi agar adashmasam, o'qib qoldim. Ijtimoiy tarmoqda yozganki, bir qiz, kichkina qizcha
ko'chada yurgan ekanda, bir odam kelibdi-da, "Meni palon joyga ko'rsatib qo'ygin" debdi. Keyin bu o'sha odamni olib ketibdi-da, ko'rsatgani endi. Keyin ko'rsatgani olib ketsa, u odam haligi qizni anaqa zo'rlab, oxiri o'ldirib, bir yoqlarga tashab ketgan ekanda, shunaqa bir fojia. Shunda jurnalist yozadiki, bizga ota-onalarimiz o'rgatganki, odamlarga yaxshilik qilgin, yordam bergin. Lekin deydi, men bu davrga kelib shunaqa bir shafqatsiz dunyo qarshisida qoldikki, bolalarimizga yaxshilik qilma deb o'rgataylik deydi. Juda bir keskin, juda og'ir xulosa-yu, lekin u ham o'sha voqeadan kelib chiqib shu gaplarni yozganda, o'zim ham to'g'risi shaxsiy hayotimda anaqa o'sha yozganman, qalbini muhr bosganlardanmi endi. Shulardan yorug'lik izlaganman, yaxshilik izlaganman, yaqiniga borganman, do'st bo'lishga harakat qilganman-da, lekin o'nglanmaydigan darajada bir sinishlarni ham boshimdan kechirganman. Keyin shu she'rda o'shani yozgandim-da, o'sha qalbi muhrlanganlardan yorug'lik, yaxshilik izlash balkim xatodir. Lekin o'ylaymanki, har qanday odamdan ham yorug'lik izlash, ezgulik izlash bu odamiylik, bu odamlikning arkoni. Shuning uchun aytganmanki, mabodo qaytadan dunyoga kelsam, baribir shunaqa yashardim. Baribir odamdan yorug'lik izlardim. Shuning uchun o'sha xulosaligicha qolgan. Odamdan yaxshilik, yorug'lik izlash kerak deb o'ylayman-da. Nodira opa, bugun endi o'zbek ayollari masalasida adabiyotdan kelib boshladik. Ayollar masalasida ko'p gaplashyapmizda va biroz og'riqli, biroz emas, endi anchayin og'riqli masala. Bugun ko'plab o'zbek ayollarini dunyoni ko'plab davlatlarida o'sha fohishalik qilib yurgani, ko'plarni ishga borib, deylik, pul topish uchun ishga borib og'ir ahvolga tushib qolayotgani, vafot etayotgani va yana ko'pchiligini mana biz ommaviy axborot vositalarida tez-tez eshitib qolamiz. O'zini va o'ziga qo'shib hatto farzandini qurbon qilayotgani, suvga tashlayotgani, olovga tashlayotgani, bunaqa holatlarni ko'p ko'ramizda. Va shu ma'noda siz bir ayol sifatida, olima sifatida, jamiyatga ma'lum ma'noda bir tahliliy nuqtai nazar bilan qaraydigan inson sifatida o'zbek ayollarini bugungi mana shunday muammolari, og'riqlari ko'payib ketganiga sabablarni nimada ko'rasiz? Buni tub sabablari qayerlarda yotibdi va yechimlarini nimalarda ko'rasiz? Nega o'zbek ayollari bilan bog'liq bugungi salbiy holatlar ijobiysidan ko'ra ko'payib ketganday? Juda ham og'ir, meni ham doim o'ylantiradigan narsadan, voqealardan so'z ochdingiz-da, to'g'risini aytsam. Aslida o'sha she'rlarimdagi iztirob deymizmi, dard deymizmi, tushkunlik deymizmi, mana shu dunyodagi o'zgarishlar, odamlardagi o'zgarishlar, yovuzlikning kuchayib ketganligi, hatto o'zini farzandini o'ldirish darajasidagi gunohlarga qo'l urish, mana shularni iztirobidan tug'ilganda o'sha she'rlarimdagi og'irlik. Umuman olganda, mana ko'p savollaringizga to'g'risini aytsam, o'sha uncha ham bir sipsilliq, tep-tekis bo'lmagan she'rlarimda javoblar berilgan ekanda. Endi o'zimizga savol beraylik-da. Mana bugungi ayol deylik, balkim xo'rlangandir, balkim anaqa qilgandir, og'ir iqtisodiy sharoitlarning ichida qolgandir, yoki bir bevafolik ko'rgandir. Shuning uchun shunaqa ishlarga qo'l urib yurgandir degan bir oqlov ham berishimiz mumkin. Lekin men o'ylaymanki, bularning hammasi gunoh baribir. Chunki bundan bir asr oldin, 2 yoki 10 asr oldin, yoki 5 asr oldin ayollarimiz maza qilib yashamagan-ku, to'g'rimi? Shu og'irliklar hammada ham bo'lgan-ku, hamma ayollarda ham bo'lgan-ku. Hammasida bo'lmaganda ham ko'pchiligida bo'lgan-ku. Lekin shunaqa bir bolasini daryoga otish, bolasini tepa qavatdan tashab yuborish yoki unaqa fohishalik qilish darajasidagi gunohlarga qo'l urmagandir-ku deyman-da. Baribir
Temir xotinda ham bor edi bunaqa o'zbek ayollarining holatini ko'rsatib bergan sahnalar. Ko'rsatib berilgan. Hatto temir chiday olmaydi deganda yozuvchi. Lekin men baribir o'ylaymanki, hayotning har qanday og'irchiligi, har qanday mushkuloti, har qanday musibati yaratgan gunoh deb belgilagan ishlarga qo'l urishga yo'l qo'ymaydi. Qo'l urish kerak emas. Bularni baribir men gunoh deb hisoblayman-da. Mabodo kimdir o'ylashi mumkinki, sen shunaqa holatlarga tushmagansan, chetdan turib gapiraverasan deyish ham mumkin. Yo'q, men ham tushganman shunaqa holatlarga. Qo'limda faqat tanga chaqa bilan anaqa bir do'konga borgan paytlarim ham bo'lgan yoki boshqa bir qiyinchiliklar, musibatlar boshimdan o'tgan, to'g'risini aytsam-da. Demak, bu har qanday vaziyatda ham gunoh bo'lib qoladi. Ularni oqlashimiz kerak emas. Ularga sabab izlashimiz kerak emas. Sabab izlasak, oqlasak, shu narsalarni ko'payishiga yo'l qo'ygan bo'lamiz deb o'ylayman-da. To'g'ri, ularning ham anaqa og'irchiligi bor. O'sha odamlar bir psixologik qiyin holatlarga tushgandir, boshqa bir, lekin baribir oqlash kerak emas deb o'ylayman-da. O'sha nega o'zbek ayollarini mana shu qiyinchiliklari bugungi asarlarda, deylik, ayol yozuvchilarimizni asarlarida aks etmayapti? Ayol yozuvchilarimizni asarlarida aks etmayapti ham demagan bo'lardim-da. Mana yaqinda o'sha Zulfiya Qurolboy qizi taniqli adibamiz Oyim tilla asarini taqdimoti bo'ldi. Asarni o'qib chiqdim, ishtirok etdim. Men o'qishga ulgurmadim hali. Yo'q, hali endi. Taklifnoma kelgan ekan, hali endi chiqdi-da. Mana shu romanda butun boshli ayollarning fojiasi qalamga olingan. Adashmasam gender masalalari yoritilgan deb aytishdi menga. Endi gender masalasi demagan bo'lardim, to'g'risi. O'zi gender tenglik degani bizda gender notenglikka aylanib ketdi. Bunga ham o'tamiz hali, Bu tahlil qilib olaylik bu savolni. Ayol yozuvchilarimizning asarlarida aks etmayotgani, siz aks etyapti dedingiz. Mana shu Oyim tilla romanida butunlay o'sha ayol kishini, mana oilani markazida ayol turadi degan narsani ko'tarib chiqqanda adiba, ayol tarbiyalaydi farzandni. Agar o'g'ilmiz yoki qizimiz qanaqa bo'lib tarbiyalansa, qanaqa bo'lib kamol topsa, bunga o'sha ayol sababchi degan narsani singdirganda, butunlay ayollarni, anaqalarni, fojialarni o'sha asarida yoritib bergan. Endi ayollar, o'zbek ayoli nima uchun o'zbek ayoliga o'xshamay qoldi demoqchi bo'ldingiz-da, to'g'rimi? Ko'p o'qiymiz bu haqda. Men o'ylaymanki, bir ayolga xos bo'lgan, millatimizga xos bo'lgan juda yaxshi narsalarni unutdik. O'sha orzular ham, maqsadlar ham, rejalar ham, turmush tarzi maydalashib ketgandayda. Shunaqa. O'sha eng yaxshi qadriyatlarimizni, millatimizning mentalitetiga xos bo'lgan eng yaxshi narsalarni juda ham moddiyunlashib ketgan, juda ham anaqa iste'molchiga aylanib ketgan dunyo qarshisida ushlab qololmayapmiz. Qololmadik demay, hali bor. Qololmayapmiz-da. Mana bir ayolda qanoat bo'lishi kerak, bir halimlik bo'lishi kerak deb o'ylayman. Eng muhimi qanoat. Mana shu qanoatni unutganimizdan bu fojialarni hammasi kelib chiqdi. Shaxsan siz qaysidir ma'noda qarzdorlik sezasizmi? O'zingiz she'rlaringizda aks ettirishim kerak albatta degan ma'noda. Endi to'g'risini aytsam, she'rlarimda bahol qudrat yozib kelyapman. Qarzdorlik ham sezaman. Qarzdorlik qaysi ma'noda? Nimaga shuncha narsani o'zgartirib bilmaymiz biz, shoir, yozuvchilar, ma'naviyatchilar? Nimaga mana shu jarayonlarni orqaga ketgan jarayonlarni to'g'ri yo'lga qo'ya olmaymiz? Nima uchun odamlarni bir ma'naviyatga boshlay olmaymiz degan bir anaqalar sezaman. Endi gap ma'naviyatdamikin? Masalan, 30 yil, 35 yil ma'naviyat deb gapirildi. Masala ma'naviyatdan ko'ra iqtisodiydadek-da. Ya'ni iqtisodiy boshqaruvni, iqtisodiy ahvolni yomonlashib ketgani, aynan iqtisodiy ahvoli yomonlashgan ayollarni mana shunaqa bir holatga tushayotgani. Balkim bularni ham ochiq tanqid qilish kerakdir bugun. Endi men nazarimda kerakli gaplar aytilib turibdi.
Mana sizlar jurnalistlar aytib turibsizlar, ijtimoiy tarmoqlarda oddiy odamlar ham yozib turibdi. Lekin baribir bilasizmi, men o'ylaymanki, iqtisodiy qiyinchilik qaysi zamonda bo'lmagan? Qaysi zamonda bo'lmagan? Baribir gap borib o'sha insonning ma'naviyatiga taqaladi deb o'ylayman-da. Iqtisodiy qiyinchiliklar mana shunaqa ma'naviyatsizlikka boshladi deyish bu o'zini oqlashdan boshqa narsa emas deb o'ylayman. Yoki mana shu iqtisodiy qiyinchiliklar bag'rida ham ma'naviyatini, o'zini, axloqini saqlab qolganlar ko'p-ku, to'g'rimi? Yo'q, bu ham bor, lekin dunyoda ko'proq mana shunaqa qiyinchiliklarga deylik dunyoni o'ziga to'q davlatlarni, mamlakatlarni ayollari tushmayapti-da. Ko'proq iqtisodiy ahvoli og'irroq bo'lgan davlatlardagi ayollar ko'proq qiyinchilikka, zo'ravonlikka, o'g'irlanishga, odam savdosiga, qullikka tushib qolyapti-da. Shundan ham kelib chiqib balkim sababni qidirish kerakdir. Endi baribir bu gaplar men nazarimda statistikani talab qiladi-da. O'sha o'ziga to'qroq mamlakatlarda ayollar shu holatlarga tushmayapti deyish uchun ma'lum bir statistika kerakmi deb o'ylayman-da. Chunki baribir bilmadim, men odamning ma'naviyatiga bog'liq deb o'ylayman. Iqtisodiy sharoitlari qiyin bo'lib turib, iqtisodiy qiyinchiliklar ichida ham o'zini axloqini saqlab qolganlar bunga misol deb o'ylayman. Men nazarimda. Chunki bilasizmi, mana shu gunohlar, jinoyatlar, ma'naviyatsizliklar, axloqsizliklarni xohlagan tarzda nimagadir ag'darishimiz mumkin. Agar ag'darish mumkin bo'lsa-da. Mana faqat ayollar emas, erkaklar masalasida ham qaysidir qotillikka, qaysidir buyurtma zo'ravonlikka, boshqaga ko'proq o'zbek erkaklari yollanib qolayotgani, o'zbek erkaklari deylik buyurtmani bajaruvchisi eng oxirgi qo'l jinoyatchi bo'lib qolayotganini ham deylik Suriyadagi misollarni aytamiz yoki qanaqadir isroillik bir rovинni o'ldirilishi deymizmi yoki boshqa mana Rossiyadagi teraktlar deymiz. Buni statistikalari borda, men aniq raqamlar aytmasam ham bu hammasi borib o'sha iqtisodiy ahvol og'irligi va shunga majbur bo'lishga qarab boradigandayda. Balkim shundaydir. Bilmadim, endi to'g'risi anaqa bu narsalar haqida o'ylab ko'rmagan ekanman-da, chunki men adabiyot, ma'naviyat ichida yashab, asosan shu masalalar haqida fikrlab, shu narsalar haqida o'ylab yurgan odam ko'pincha bu narsalarni faqat o'sha ma'naviyat, odamning axloqi, dini deymizmi endi, ma'naviyati bilan bog'lab o'rganganman-da. Agarda yana takrorlayman, faqat o'sha iqtisodiyotga yoki bir boshqa narsaga ag'daradigan bo'lsak, hamma zamonlarda ham hamma ishni oqlashga sabablar topiladi deb o'ylayman-da. Xo'p. Nodir opa, bugun o'zbek jamiyatida gender tenglik degan tushuncha tez qaytarilyapti. U jamiyatda odamlar orasida bo'lsin, hazil aralash gapiradi yoki rasmiy minbarlarda gender tenglik keng targ'ib qilinyapti yoki eng yangi yoshlar deylik qatlami orasida ko'proq qizlar orasida feminizm degan tushunchalar ko'p takrorlanyapti. Siz mana shu tushunchalarni qanday tasavvur qilasiz? Bu bo'yicha qanday fikrlaringiz bor? Qarashlaringizni bilmoqchiman. Endi gender tenglik, feminizm degan narsalar bu dunyo uchun bir 50-100 yillik narsalar to'g'risi. Ancha oldin paydo bo'lgan, oldingi asrlarda feministik harakatlar paydo bo'lgan. Bu o'zi jozibali g'oya, jozibali narsalar. Ya'niki ayol ham odam. Ayolni uni ham huquqi bor, himoyalanish kerak, zo'ravonlikdan himoyalanish kerak. Yoki erkak kuchli bo'lgani uchun ayolni xo'rlashga haqqi yo'q. Ayol ham jamiyatda ishtirok etsin. Juda bir jozibali, yaxshi, yorug' g'oyalarda. Lekin hozir o'ylaymanki, mana zamonaviy dunyoda ayollarning huquqlari ancha-muncha ta'minlab qo'yilgan zamonaviy davlatlarda. Xohlasa ayol chiqib ishlasin, xohlasa uyda o'tirsin, xohlasa o'qisin, to'g'rimi? Ko'pchilik ulush foiz hisobida aytadigan bo'lsak, ayollarning huquqlari ancha ta'minlab qo'yilgan. Lekin o'sha feministik harakatlar boshlangan paytda
ayollarga faqat nafaqat bizada, butun dunyoda ayollarga faqat jismoniy huzur halovat manbai deb qaralgan. Ayolga faqat ona bola tug'ib beradigan mashina deb qaralgan. Ayolga erkakning ko'nglini xush qiladigan bir odam deb qaralgan. Hatto mana bilamiz o'sha Anna Ahmatovaga otasi she'r yozmaysan, ayol kishi she'r yozish kerak emas deganda ona tomonidan bobosining familiyasini olgan. Shunaqa bo'lganda hatto o'sha paytlarda demak ayollarning huquqi uchun ular kurashgan, isyon qilgan va mana shu 50-100 yil mobaynida ayolning huquqi anchagina o'z o'rniga qo'yildi. To'g'ri, qaysidir mamlakatlar bor yoki o'zimizda ham qaysidir bir joylarda bor ayolning huquqsizligi. Lekin o'ylaymanki, hozir ayollar ancha o'qisa o'qiydi, ishlasa ishlaydi, jamiyatda ishtirok etsa ishtirok etadi. Endi gender tenglik degani bu faqat ayolga ustunlik berishga aylanib ketganga o'xshaydi-da menga, to'g'risi. Gender tenglik bu faqat ayol emas, erkak ayolning tengligi deganida aslida. Uni gender tengsizlikka aylantirib yuborayotganga o'xshaymiz. Umuman olganda me'yor bo'lgani yaxshi. O'sha tabiat deymizmi, yaratgan deymizmi, chegaralab bergan me'yorlar bor. O'sha me'yordan o'tilsa, u yerda albatta buzilish bo'ladi, aynish bo'ladi. Shu ma'noda gender tenglikda ham me'yorga amal qilishimiz kerak deb o'ylayman. Rahmat. Endi siz uchun bugungi suhbat uchun, intervyu uchun tayyorlagan savollarim tugab boryapti. Bitta yaxshi ko'rgan she'ringiz bilan tugatsak yaxshi bo'ladi, menimcha. O'zi boyamasga aytdim, hamma narsa aniqiga, ma'naviyatga, axloqqa bog'liq deb qo'ydim-ku. Endi bu ham balkim bir yoqlamalikdir. O'sha fikr loshi degan she'rimda men o'sha narsani aytgandimki, biz fikrlamay qo'ydik. Fikrimiz o'ldi. Loshga aylandi fikrimiz. Bugungi dunyoning fojialarini mana shu fikr loshi keltirib chiqaryapti. Degan bir narsani aytmoqchi bo'lgandim-da o'sha she'rimda, ozgina uzunroq she'r. Shuni o'qib beraman. Fikr loshi. Ular ketmoqdalar. Guras va guras. Endi ketmoqdalar deganda to'g'risini aytsam, men kim qanaqa tushunadi bu she'rni o'qiganda, biz odamiylikdan chiqib ketyapmiz. Shuni nazarda tutganman. Ular ketmoqdalar guras va guras. Qayga, qachongacha? Ehtimol butkul. Qayga ketmoqdalar barini tashlab hayot qayg'usida. Qayg'umidi ul? Bizda ketmoqdamiz izdihom aro, jismsiz ko'lanka til o'rnida tosh, fikr loshimidur zehnimizda losh, ey losh, senmi bizni aylagan ado? Qarshilar lahjasi notanish qushlar, qarshilar barqurib odamxo'r gullar, zinodan bujmaygan bepusht og'ushlar, o'shangami Robbim ketmoqda ular? Ey losh, ular mening jigarim, jonim. Ey losh, sen tobakay berursan farmon, ey luzumsiz o'smish sen, ey saraton. Ey losh, alar mening chashmi giryonim. Kimning gunohiga tug'ilmay yo'qsul, tug'ilmay g'urbatga mubtalo, qattol jigarida zafar, ko'kragida sil, tuxmida qorason, ruhida qoqshol, go'l bir asabos nafs shikasta, doirada fol ochib quvongan g'ofil va g'arqai ehmol va ko'r tajohul va boshi sargashta va chashmi basta. Bir noravolik bordek qismatda, bir balo umrdan umrga oshar, mardudlik yonma-yon yashar qurbatga, shon sharaf xo'rlikka yonma-yon yashar. Ular boshimizda, o'trimizdadir, ichimizda ular, ortimizdadir, ko'zlarin ko'r qilib o'tmoqda ular, voh buncha ommatan ketmoqda ular. Ey losh, ular mening jigarim, jonim, ey losh, ular mening chashmi giryonim, bilmay, bildirmay tark etmoqda ular, ketmasa, ketsa-da ketmoqda ular. Ey losh, xo'rlaguvchi qanday balosan, ey losh, ey hammani adashtirguvchi, ey losh, qora o'lat, qora vabosan, azal iymon payidasan.
ey ovchi, ufunat ufurar yomon, nahot javharimiz hujayralari sim o'zgardi voy, buncha o'zgardi nahot, ufunatning o'zagidir qon. Robbim ketmoqdamiz shoshqin asabiy, bog'larimiz endi gulga kirgandi, qolmakda qirmizi va xushbo'y sug'orsa, yomg'irlar sug'orar endi. Ortimizda qolar daryolar gul, ortimizda qolar quyosh bedarak, ey loyamut qonxo'r shapparak, kimning muddaosi bo'lmoqda hosil, nahot to'xtatolmas. To'xtatolgay na buyuk kitoblar, na ichdan bir yo'l, bizlar ketmoqdamiz guras va guras, bizlar ketmoqdamiz ehtimol butkul. Na hokim muzaffar, na mahkum mag'lub, zarramizda muanbar xulyo, nima qilding bizni jilvagar dunyo, yo'llarda hazrati Iso, yetti osmon, ochiq yurak, zil-zambil, bir yonda odamu bir yonda mal'un, kim axir muzaffar, kim axir mag'lub, kimning muddaosi bo'lmoqda hosil. Rahmat. Chiroyli she'r. Endi chiroylidan ham ko'ra boyaga fikrsizlik haqida-yu, lekin fikrlashga undaydigan she'r. Endi Nodir opa har bir she'r baribir o'sha yozilgan zamonni, ruhini, muammolarni, masalalarni aks ettiradi o'zida. Xohlaysizmi yo'qmi, shoir o'sha davr farzandi deydi-ku. Shu ma'noda balki bugungi jamiyatimizdagi fikrsizlik masalalari sizni qiynab turib ham yozgandirsiz mana shuni. Shu ma'noda jamiyatni fikrsizlik yoki fikrlash qobiliyatini yo'qolishi illatidan chiqarish kimni chekiga tushadigan vazifa? Ziyolilargami yoki fikrsizlikdan chiqarish hammaning chekiga tushadi. Nimaga deganda ziyoli yoki yozuvchi yoki bir din ulamosi yoki bir ma'naviyatchi harakat qilgani bilan uni qabul qiladigan, unga peshvoz chiqadigan odamlar bo'lishi kerak. O'zi dinda ham shunaqa-yu, mana Hazrat Navoiyni baytlarida aytiladiki, tolibi sodiq topilmas, yo'lga kim qo'ydi qadam, yo'lga kim avval qadam, ma'shuqa o'tiruv kelmadi. Bunda bir hadisning ma'nosi bor ekanda. Ya'ni deyilgan ekanki, sen yo'lga chiqsang, men senga peshvoz chiqaman. Sen yo'lga chiqmasang, men seni peshvozingga kelmayman. Hamma sohada ham shunaqa. Men o'ylaymanki, har bitta odam bu haqda o'ylashi kerak. Endi ziyolining vazifasi, shoir yoki yozuvchining vazifasi o'sha odamga uqtirish, fikrlash kerak. Odam o'zgarishi kerak. O'sha nima ham Qur'onda ham aytiladi-ku, bir qavm o'zini o'zgartirmaguncha ular o'zgarmaslar deyiladi. Har bir odamga tushuntirish, lekin uni peshvoziga keladigan hammadir, ommadir. Men shunaqa o'ylaymanki, buni faqat kimnidir kuchi bilan, qonun bilan yoki ayrim bir toifalarning kuchi bilan amalga oshirib bo'lmaydi. Bu har bir kishining vazifasi. Katta rahmat. Mana shunaqa vazifada siz ziyolilarni ham chekiga tushadi dedingiz, hammani chekiga tushadi dedingiz. Baribir sizlarga mana shu jamiyatni fikrlashga o'rgatishda yoki fikrlashni rivojlantirishda ko'proq yuk baribir ziyolilarga, olimlarga tushadi deb o'ylayman, ijodkorlarga tushadi deb o'ylayman. Mana shu yo'lda omad, bayram yana bir marta muborak bo'lsin. Xush kelibsiz. Rahmat kattakon. Mana shu bir fikrlarni aytish, she'r o'qish imkonini bergani uchun sizga ham kattakon rahmat aytaman. Sizga ham Ramazon muborak bo'lsin, kelayotgan Navruz muborak bo'lsin. Katta rahmat. Xush kelibsiz. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling.